assalomu alaykum azizlar mana ikki ming yigirma dtm fizika bazani oxirgi mavzusi e, kvant fizikasi atom yadro fizikasi va elementar zarralar mavzusiga keldik ana oxirgisi xudo xohlasa shuni ishlaymiz va ikki ming yigirma tamom bo'ladi xudo xohlasa hozir demak birinchisidan boshlaymiz eng birinchi nima deyapti mana har doimgidek mana shu masalalar ishlanadi yana chiqmagani bo'lsa gruppada so'rashlaringiz mumkin birdan to'rtgacha oltidan o'n to'rtgacha va hokazo yigirma to'rtdan yigirma yettigacha endi bilasizlarku ya'ni azot mana yani azot bor ekan yetti o'n to'rt ekan keyin ruh bor ekan zni ruh o'ttiz oltmish besh endi bunda aytyapti ruh yadrolarini solishtiring deyapti ikkinchisini neytronlar soni ikkinchisini neytronlar soni nechti oltmish beshdan o'ttizdan ayiramiz neytronlar soni kelib chiqadi o'ttiz beshta neytron bor neytronlar sonini ne? birinchisining protonlar soniga bo'ling deyapti protonlar soni mana yetti mana neytronlar soni o'ttiz besh buni yettiga bo'lamiz besh chiqadi tamom besh taqsim bir deb qo'yibdi <laughs> mayli bo'laveradi ikkinchi ikkinchi demak ikkinchida nima deyapti kaliy uchun yo'g'e mana bunaqa simob bor ekan hop xga simob degani 80 ga 209 ekan aha uh -huh. keyin 4 to'rri bor ekan t x to'ri to'qsonga nechchi ikki yuz o'ttiz ekan endi ana shu atomlarni e, yadrolarni solishtiring deyapti ikkinchisining protonlar soni birinchisini nukleonlar soniga ikkinchisini protonlar soni mana 90 to'qsonni g'irt o'zi birinchisi nuklonlar soniga deyapti nuklonlar mana bu yerda turadi to'g'rimi nuklonlar soni degani protonlar va neytronlar sonining yig'indisi ana 209 yuz to'qqiz bo'ladi ikki yuz to'qqiz ana shuni hisoblab bo'ldi to'qson taqsim ikki yuz to'qqiz bor ekan endi uchinchi uchinchi mana as ya'ni mana shu as ion berilgan ekan 2 plyus degan endi 2 plus nima degani bundan ikkita elektron yo'qolgan gen. degan. ya'ni ikkita elektron chiqib ketsa 2 plus nimaga aylanib qoladi tushunarlimi zaryad 2 pilus bo'lib qoladi o'sha şey, ionni zaryadi o'zi aslida neytral bo'ladi neytral holatda pluslar soni minuslar soniga teng bo'ladi endi ikkita minus chiqib ketsa ikkita plus ortiqcha bo'lib qoladi-da. o'shaning uchun 2 plyus ikkita plus ortiqcha degan. endi ortiqcha e, emas ikkita elektron chiqib ketgan deganida endi endi aytyapti shundaygi deyapti elektronlar <laughs> soni qanday deyapti mana A sini berib qo'yibdi bizga. 89 ga 235. mana bu yerda ham protonlar ham elektronlar soni turardi to'g'rimi endi protonlar soni 89 ta bo'lsa elektronlar soni ham 89 bo'lishi kerak edi lekin bundan ikkita elektron chiqib ketgan shuning uchun 2 plyus bo'lib qolgan va 87 bo'ladi elektronlar soni keyingisi kali uchun elektromagnit e, elektronlarning metaldan chiqish ishi to'rtinchi a chiqish chiqish ishi nimaga teng ekan 3.5 butun besh ko'paygan uni minus o'n to'qqiz ekan endi uni elektron volt birligiga o'tiring deyapti elektron voltga o'tkazish uchun buni 1.6 olti ko'paygan uni minus o'n to'qqizga bo'lamiz 3.5 yarim ko'paygan uni usti minus o'n to'qqiz bo'lingan bir yarim ko'paygan uni minus o'n shuni bo'lib hisoblasangiz elektron voltda chiqadi ho'p ikkiyu ikki chiqadi adashmasam keyingisi 6-chida mana bunaqa deyapti mana 6-chi. barini mana bunaqa izotoplar belgan. mana oldindan aytib qo'yapman javobini qaranglar 56 ga 142. ya'ni yana barini 56 ga 139 degan izotoplar bor ekan Ha bo'ldi buni izotoplar deb nomlaymiz nima uchun izotop? nima uchun darrov izatop deyapman protonlar soni bir xil bo'lsa izotop atomlar bo'ladi tushunarlimi keyingisi yettinchi bu mavzu yaxshi masalalari bor ekan buni oldingilarida rosa zerikdim lekin linzadan buyumgacha bo'lgan masofa linzadan buyumgacha bo'lsa d bo'ladi o'ttiz olti santimetr endi linzadan haqiqiy tasvirgacha bo'lgan masofa o'n ikki santimetr deyapti voy f teng o'n ikki santimetr linzadan haqiqiy tasvirgacha ko so'roq ko teng bilasizlar f taqsim dan topiladi tamom bir taqsim uch ah bu endi oson ekan lekin sakkizinchi mana shu sakkizni ko'pchilik noto'g'ri yechib qo'yibdi yechimlarni qog'oz variantini bir ko'rdim keyin kalitini ham ko'rdim kalitda ham noto'g'ri ketib qolgan shoshib javob belgilab yuborishgan ekan kalitida yana bilmadim xullas qaranglar mana vodorod atomining asosiy holatidagi elektron ikkinchi energetik sathga o'tishi uchun qancha e energiya yutish kerak deyaptida bu yerda de yutish kerak mana asosiy energetik sathdan ikkinchi energetik sathga o'tish kerak ikkinchiga mana bu asosiy energetik sathi energiyasi mana o'n uchu olti o'n uchu olti elektron volt bo'lyapti o'n uch olti elektron volt endi keyingi sathga o'tishi uchun bu eninchi -en sathda ye taqsim n kvadrat bo'ladi ana yani ikkinchi sathhga ge o'tdi degani o'n uch u oltini ikkini kvadrati to'rtga bo'lamiz nima degani o'n uch oltini to'rtga bo'lsak hozir bo'ib oraylik o'n uch butun olti bo'lingan to'rt mana uchu to'rt mana javoblarida shunaqa qilib belgilab ketishdi uchu elektron volt deb ketishgan lekin uchu to'rt emas mana bundan bunga o'tishi uchun deyapti qarang qancha energiya yutish kerak bu minus o'n uch bu minus uchu to'rt xullas modul jihatdan ayiramiz bularni ya'ni yutish kerak o'shancha qandaydir energiya yutsa keyin mana bu energetik safga chiqadi delta e so'ralyapti bu yerda bizada ikkinchi safdagi energetik safni o'zini belgilab qo'yishganda bilmadim chalkashishgan shekilli lekin keyingisini to'g'ri ishlashgan javobini ham to'g'ri belgilashgan o'n uch oltidan uchu to'rtni ayiramizda xullas o'n butun ikki chiqadi delta e o'n butun ikki elektron volt energiya yutsa u ikkinchi sarfga chiqa oladi tushunarlimi bu birinchi sahda energetik sarf mana bunaqa ikkinchisia bunaqa unga o'tish uchun qo'shimcha mana bunaqa energiya olish kerak olish kerakligini so'rab qo'yibdi mana to'qqizinchi to'qqiz vodorod atomidagi elektronlarning ikkinchi energetik energitikdan beshinchi energetik sarfga o'tishi uchun qancha energiya yutish kerak deyapti mana endi mana shunaqa bo'lyapti yana ikki uch to'rt besh mana bu ikkinchi sarf uch to'rt besh asosiy sathda E 13.6 elektron volt minusdan endi modulda ishlayveramiz ikkinchi sathdan 5 beshinchi sathga o'tish uchun deyapti buni tayyor formulasi ham bor lekin tayyor formulasi to'g'risini aytsam nimagadir menga yoqmaydi ma'no yopilib yox, qolganday bo'ladida demak ikkinchi sathdagi energetik sathni topib olaman n ye 2 deb qo'ya qolay ye 2 ye taqsim 2 ning kvadrati mana bu yerda nima bo'ladi ye beshinchi sahda ye taqsim beshning kvadrati bo'ladi ana endi mana shu energiyalar farqini yutsa ikkinchi sahdan beshinchi satga chiqa oladi u ya'ni delta ye ni topish kerak ya'ni ye taqsim ikkining kvadrati minus ye taqsim beshning kvadrati mana hisob kitob qilib oar bo'ldi ye degani mana o'n uch olti elektron volt manfiq chiqadi modulni olmiz keyingisi o'ninchi 10-chi o'ninchida mana shu yerga chizaman qaranglar 10-chi o'ninchida grafik o'zingizda ko'rinib turibdi-ku, yarim yemirilish davrini toping deyapti boshida 0 sekund paytida ya'ni 0 paytida t teng 0 paytda 8 ko'paygan o'ni usti o'n sakkizta atomi bor edi mana enni 10 darajasi 18 deb qo'yibdi tushunari 8 ko'paygan o'ni usti o'n sakkizta bor edi endi 4 10 darajasi 8 qolgan payti uni yarmi yemirilib bo'lgan bo'ladi va o'shancha o'sha o'tgan vaqt yarim yemirish davri bo'ladi to'rt o'n darajasi o'n sakkizga tushgan payti qarasangizlar vaqtga uch sutka o'tgan to'g'rimi sakkiz o'n darajasi o'n sakkiz edi to'rt o'n darajasi o'n, on sakkizga tushdi u payt uch sutka o'tuvdi demak uning yarim yemirilish davri uch sutka bo'ladi tamom bo'r nanzarasiga ko'ra vodorod atomidagi birinchi energetik sahdagi elektron harakati tufayli hosil qilinayotgan impuls momenti h taqsim ikki dan topiladi h taqsim ikki ga teng bo'ladi e, ikkinchisi ikki foton bor ikkinchisining impulsi ikki marta ortiq deribdi birinchi fotonning tezligi c bo'lsa ikkinchisiniki nima bo'ladi mana shu yerda kalla qo'ymanglar iltimos e, foton c tezlikda tarqaladi tamom ya'ni u yerda impulsi katta degani tezligi katta degani emas tushunarlimi shuning uchun to'lqin uzunligida farq bo'lishi mumkin shuning uchunda u demak s tezlikda de tarqaladi okay let's go demak keyingisi radioaktiv preparatning aktivligi 12 ikki yilda sakkiz marta kamaygan qancha yil preparatning aktivligi yana 2 marta kamayadi ho'p o'n uh, 12 ikki yilda sakkiz marta kamaygan bo'lsa mana aktivlik b bilan belgilasam b 0 edi keyin b bo'lib qoldi o'sha b teng bu nechinchi bu 13 uchinchi ekan 13, uch mana b teng b nol ko'paygan ikkini minus t taqsim tinchisi deymiz va mana sakkiz o'n ikki yilda 8, 8 marta aktivlik kamayibdi ya'ni mana b b 0 taqsim 8 bo'lib qolibdi mana bni o'rniga b 0 taqsim sakkizni qo'yamiz b 0 taqsim sakkiz teng b 0 ko'paygan 2 ni minus nechi yilda 12 yilda 12 taqsim t shunda bu bilan b0 qisqarib ketsa bu 1 taqsim sakkiz bir taqsim sakkizga bir taqsim ikkining kubi 1 taqsim ni mana bu minus minusku daraja 1 taqsim bo'lib ketadi 2 ni 12 taqsim tinhisi o'n ikki taqsim t uchga teng bo'lsa olam guliston 12 ikki taqsim t uchga teng bo'lishi kerak o'n ikki taqsim t uchga teng bo'lsa bu umuman olganda ifodalar teng bo'ladi t nechi bo'lishi kerak o'n ikki taqsim uch o'n ikki taqsim t uchga teng bo'lishi uchun o'n ikkini to'rtga bo'lsam uch chiqadi to'g'rimi demak t deganim to'rt sutka ekan yo'g'e yil ekan yil mana o'n ikki yilda turibdi u to'rt yil ekan yarim yemirilish davri to'rt yil ekan endi qancha vaqtda preparatning aktivligi yana ikki marta kamadi o'zi aktivlik o'sha to'rt yilda ikki marta kamayadida yo'g' sakkiz yilda emasmi sakkiz yil chiqadi yana ikki marta kamayishi uchun ya'ni b bo'lib turuv b bo'luvdi ya'ni b bo'lib qoluvdi keyin b taqsim ikki bo'lib qolyapti b, -bol b ko'paygan ikkini minus t taqsim o'n ikkinchisiy to'rtinchisi mana b lar qisqarib ketsa bir taqsim ikki teng ya'ni b noldan b ga tushdi to'g'rimi mana b ga tushdi endi qancha vaqtdan keyindir b taqsim ikki bo'lib qolyapti tushunarlimi ikki mana bu bir taqsim ikkini minus t taqsim to'rtinchisi to'rtinchisi mana minus yo'qolib ketadiku demak tmi sakkiz bo'lishi kerak yo'g' to'rt bo'lishi kerak ekan to'rtni to'rtga bo'lsam bir ikkini birinchisi ikki to'g'ri chiqadi shunda demak t to'rt nima sutkada ishlamiz to'rt yil tamom to'g'ri aytgan ekanmanku boshida hop 14. to'rt radioaktiv preparatning aktivligi yiliga sekundiga 12 ta parchalanish deyapti mana mana shu masallar ko'pchilikni o'rlantirib o'ylantirib qo'yadi radioaktiv preparatning aktivligi sekundiga 12 ta parchalanish ya'ni bir sekunda 12 ta atom parchalanyapti degani endi yarim yemirilish davri o'n ikki yil deyapti u bizga umuman keragi yani, ham yo'q qancha vaqtda preparatda ta yadro yemirilish kuzatiladi mana qarang bir sekundda 12 ta atom yemiriladi. 100 sekundda nechta yemiriladi x Bu proporsiya bu oddiy bizga anu yarim yemirish davri ba kerak emas bu o'n olti 16. 16 ham ishlaylik keyin dosgani o'lchalamiz radioaktiv preparatning aktivligi b deb belgilaylik a deb belgilasangiz ham bo'ladi 10 darajasi 5 bekerl b no ho'p yarim yemirilish davri 3 oy ya'ni t teng uch oy bir yildan so'ng preparatning aktivligi qanday bo'ladi bir yil degani o'n ikki oy bo'ladi t teng o'n ikki oydan keyin radioaktiv preparatning aktivligi qanday bo'ladi p ni topish kerak b ni b teng b 0 ko'paygan ikkini minus t taqsim tinhisi tamom b 0 o'n darajasi besh ko'paygan ikkini minus t taqsim teinchisi t ni bunga bo'lsam to'rt ya'ni ikkini minus to'rtinchisi ana yani 10 o'nni darajasi beshni o'n darajasi 16 o'n oltiga tamam. 2 4 to'rtinchisi 16 oltiku minus bo'lgani uchun bir taqsim bo'lib pastga tushib ketadi tamom demak endi doskani bitta o'chiramizda keyingi masalaga o'tamiz xo'sh keyingisiga o'tamiz 17 yettiga kelibmiza o'n 17. hop yozamiz radioaktiv preparatning yarm yemirilish davri 5 minut ekan <laughs> uning yi, radioaktiv yemirilish besh minutni sekundga o'tkazib olaylik sekundga o'tkazsak besh karra oltmish uch yuz sekund bo'ladi ana uning radioaktiv yemirilish doimiysi qandaydir bir lyanda deylik o'shani topish kerak lyandani topish uchun buni endi yodlab qo'yasizlar ellik ikki taqsim t qilinadi tushunarlimi ellik ikkini berib qo'ygan nol butun yetti deb olish kerak ekan mana nol butun yetti taqsim davr mana uch yuz ana shuni hisoblaysizlar olam guliston o'n to'qqiz asosiy energetik holatdagi vodorod atom vodorod atomini ionlashtirish energiyasi ye deydi hop o'n to'qqiz asosiy holatda deyapti mana asosiy holatda ye ekan energiyasi boyagidey vodorodniki uh, uning asosiy holatdagi elektroni uch ye taqsim to'rt energiyali fotonni yutsa qanday raqamli energetik sathga o'tadi deyapti mana asosiy holatda turuvdi qandaydir boshqa sathga o'tdi e taqsim en kvadrat bo'ladi bu yerda to'g'rimi energetik sath endi qanchani yutyapti uch e taqsim to'rtni yutyapti ya'ni u delta yeda u delta e ye boyaham ishlatdikku delta e deganimiz mana modulidan ayiraman e minus e taqsim n kvadrat tushunarlimi endi delta yemiz nimaga teng delta y degani 3y taqsim ga teng mana mana shunchani yutdi ya'ni va ana shu sathga chiqib oldi Y sathda turdi. 3 delta y ni yutib bunga chiqib oldi 3y taqsim to'rt teng y minus ye taqsim en kvadrat ana buni bu yoqqa o'tkazsam minus ye taqsim to'rt bo'ladimi minus ye taqsim to'rt teng minus ye taqsim n en kvadrat n teng 2 bo'lishi kerak bo'ldi ikkinchi hop keyingisi yigirmanchi volframdagi elektronlarning chiqish ishi a chiqish to'rt butun besh elektron volt ekan agar volflamdan yasalgan katodga shu foton kelib chiqsa ya'ni 5 elektron voltli foton kelib tushsa maksimal kinetik energiyasi nima bo'ladi ye maksimal endi buni ishlab berishim ham shart emas H hshnyu teng a plus plyus yekiei fotoeffekt uchun eyshteyn formulasi keyingisi yigirma yigirma ikki ekan 22. ikki vodorod atomi to'lqin uzunligi Lambda teng 120 nanometr yigirma nano metr bo'lgan fotonni chiqarganda deyapti undagi elektr energiyasi qanchaga o'zgaradi chiqarib yuboryapti e'tibor beringlar chiqarib yboryapti chiqarib yubordi degani energiyasi kamayadi foton energiyasini xullas chiqarsa kamayadi kelib tushsa energiyasi ortadi tushunarlimi foton kelib tushsa energiyasi ortadi chiqarib yuborsa endi kamayadi shu delta e qancha kamaygani hashi taqsim lyamdadan topib olamiz ya'ni foton energiyasiga mos bo'ladi hashni bilasilar olti butun oltmish ikka ko'paygan unusi minus o'ttiz to'rt s uch ko'paygan unisi sakkiz tamom hisoblaysiz keyingisi yigirma to'rt yigirma to'rt vodorod atomidagi elektron energiyasini ye teng o'n butun elektron volt ekan qanday chastotali foton chiqarish kerak deyapti shunaqa energiyaga o'zgartirish uchun delta chastotali boyagi shu gap delta y teng hash niu. Nu neni topasiz elektron voltdan jovga o'tkazish uchun bir butun olti ko'paygan uni ustin minus ko'paytirasiz ko'paytirib yuborsangiz jolga o'tadi va joulda ishlashingiz işte, kerak bo'ladi tushunarlimi neuni toping shu yerda. muammo emas bu keyingisi energiyasi 25. mana shu chekkaga ishlaylik energiyasi y teng olti butun uch ko'paygan unig usti ga ortishi uchun u qanday impulsli fotonni yutish kerak deyapti endi qanday energiyali fotonni yutish kerak foton impulsi si. mc foton energiyasi mc si, kvadrat nima degani bu ye teng p ko'paygan s degani to'g'ri mana p ni topasiz p teng y taqsim s tamom mana s yorilliq tezligi yoriliq tezlikiga bo'lasiz uch ko'paygan onu sakkiz yoriliq tezligi

ya'ni y taqsim n kvadrat ediku uchinchi sath bo'lgani uchun y taqsim to'qqiz bu yerda energetik sath y taqsim to'rt mana bu yerda ye birinchi sahda ya'ni asosiy sathda ho'p endi uchinchi sathdan ikkinchi energetik satga foton tushganda foton chiqadi mana uchdan ikkiga tushdi delta ye nima bo'ladi delta ye teng y taqsim to'rtdan y taqsim to'qqizni ayiraman Y taqsim to'rt minus ye taqsim to'qqiz ho'p to'qqizkarra E, bundan dan bunga to'rtdan besh ye taqsim o'ttiz olti 9 e, 4. to'rt shunaqa ka. endi qarang keyingi bu birinchi holatda 3 dan 2 ga tushgan holatda keyingi holatda delta y 2. endi 3 dan 1 ga tushyapti mana 3 dan mana bu yerga tushyapti yedan ye taqsim to'qqizda ayiraman y minus ye taqsim to'qqiz nima bo'ldi e, 9 8y taqsim 9 ekan endi aytayapti. bu ikki foton chastotalarning nisbatini qarang energiyasi qanchaga farq qilsa chastota ham shuncha shunchaga farq qiladi to'g'rimi nimaga ye teng h nu da baribir to'g'rimi ana demak energiyalar farqini topaman chastotalar farqi bilan mos tushadi shunda demak delta Y1 ni delta Y2 ga nisbatini olaman yelar qisqarsa 5 taqsim o'ttiz ko'paygan qilsam to'ntaraman to'qqiz taqsim 8. to'rt besh taqsim o'ttiz ikki bo'larekan bu yerda tushunarlimi Tamam. doskani bir o'chirib olaylik keyin yana davom qilamiz ho'p yigirma yetti, yetti optik kuchi yetti dr bo'lgan yig'uvchi linza berilgan ekan yigirma yettida optik kuchi d teng yetti diotria d ptr bo'lgan yig'uvchi linza berilgan endi linza yordamida dastlab buyumni 2.5 marta kichiklashgan K1 teng 1 taqsim ikki to'g'rimi 2.5 marta kichiklashgan desa 1 taqsim ikki deyishim kerak endi keyingi holatda 2.5 marta kattalashgan tasvir hosil bo'ldi K2 2.5 marta kattalashgan endi endi bu holatlarda buyum minimal qancha masofaga surilgan endi ikki holatda buyumni vaziyatini topaman ya'ni d 1 bilan d 2 ni topaman d bir bilan d ikkini topib ayirsam bo'ldi modulini olaman bo'ldi ya'ni buyum dastlab linzaga nisbatan qandaydir d de bir masofada turuvdi va unda ikki yarim marta kichiklashgan ta'svir hosil bo'ldi endi qayerqadir o'zgartirdik yo u yoqqa yo bu yoqqa linza mana bu yoqda turgan bo'lsa yo u yoqqa yo bu yoqqa o'zgartirdik keyin ikki yarim marta kattalashgan ta'svir hosil bo'ldi ana har ikkala holatda dlani topib ayirsam qanchaga surilgani kelib chiqadi kelib chiqadi demak d teng bir taqsim d b, d bir deyman endi plyus bir taqsim f bir fni o'rniga koni qo'yishni o'rgangandik o'tgan safara rosa o'rgangandik ana shundan d birni topamiz d teng bir taqsim d birni chiqarib yuborsam bir plyus bir taqsim ko ana d bir teng d bir teng bir taqsim d bir plyus bir taqsim ko yana d 2 ni topadigan bo'lsam bir taqsim bu K1 deymiz ko K1. bir deyemiz, ha? Ka bir taqsim d bir plyus bir taqsim ko ikki bo'ladiendi bo'ldi endi d 1 minus d ni topishim kerakmi ha mayli oldin topib keyin ayrve bir taqsim yetti bir plyus ko 1 bir taqsim ikki yarim tepaga chiqib ketadi ikki teng 3,5 yarim taqsim yetti

endi boyagi ikkisini orasidagi masofa kattasdan kichkinasini mayli xullas moduli d bir minus d ikki qiladigan bo'lsak teng nol butun besh minus nol butun ikki javob nol butun uch ya'ni o'ttiz santimetr nol butun uch metr yoki o'ttiz santimetr farqi yo'q endi yerda radioaktiv moddaning yarim yemilish davri besh yuz sakkiz yil ekani o'lchangan kosmik kema yerga nisbatan 0.6 olti s tezlik bilan uchayotgan bo'lsin undagi olim kemadagi aynan shu radioaktiv moddani kuzatsa o'lchagan yarim yemirlish davri xuddi yana 508 yu sakkiz yil bo'ladi mana qarang yerda bir olim bor eka yerda mana olim deb tasavvur qiling mana yerda o'lchadim bir moddani yarim yemirlish davrini 508 yil chiqdi endi 0.6 olti s tezlikda harakatlanayotgan kosmik kemaga minaman ya'ni va o'sha 0.6 oltis tezlikda harakatlanib ketib yana o'shani yonida turibman va yana o'shani e, yarim yemirish davrini hisoblasam yana o'shanday chiqadi yana besh yu yil chiqadi Tushunalingmi? agar uni o'zini uchirib yuborib kosmik kemada va biz yerdan turib uni kuzatsak ana unda yarim yemirish davri boshqacha chiqadi yonida tursak o'zgarmaydi u Tushunalingmi? vaqt qayerga nisbatan kamayadi yerga nisbatan kamayadi-da u Uy yoqdagi vaqt tushunarlimi yerga nisbatan o'ziga nisbatan kamaymaydi boyagi qarib tushadi degan narsalar neto narsa ular qarimaydi ho'p qaraydi qaraydi deylik to'g'ri to'g'ri xullas keyingi masala hozir keyingilarni ishlaganimizda tushunib olasiz nasib qilsa o'ttizinchi ho'p hozir mana shunday o'chirib olay xo'sh 30. 30 mana yana xuddi shunaqa masala endi biroz boshqacha. endi radioaktiv moddaning yarim yemirilish davri t teng besh yil bo'lyapti endi kosmik kema yerga nisbatan v teng 06 butun s tezlik bilan uchayotgan bo'lsin kemadagi olim yerda bo'layotgan bu tajribani kuzatsa o'lchagan yarim yemirilish davri qanday bo'ladi endi kemada kemada o'tiribdi anavi yerdagi nimani o'lchayapti kemadagi olim yerda bo'layotgan o'sha tajribani kuzatyapti xullas u yoqda kamroq vaqt o'tadi to'g'rimi endi hozir ko'ramizda xullas mana miya chalkashib qoladi mana shu yerdada kemadagi olim yerda bo'layotgan bu tajribani kuzatsa o'lchagan yarim yemirilish davri qanday bo'ladi ho'p t ni topaylik kichkina t bilan belgilab qo'ydim endi qarang yerda o'lchovdik t chiqdi yarim yemilish davri endi kemada olim yerda bo'layotgan ya'ni o'sha nol olti s tezlikda harakatlanayotgan kemada olim o'tiribdi va u yerdagi tajribani kuzatyapti tushuna endi yerdagi tajribani kuzatayotgan bo'lsa u yoqda vaqt sekinlashadimi bizga nisbatan yo ko'payadimi tezlashadimi sekinlashadi ya'ni bizda besh soat o'tsa buyoqda kamroq vaqt o'tgandak tuyuladi to'g'rimi demak endi mana bu formulani yozamiz eshte işte, uchun nisbiylik t teng t nol taqsim ildiz osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat bilasizlar bilasizlara buni endi qaysi birisi mana bu t yu qaysi birisi davr bu buyoqda kam vaqt o'tgandek ko'rinadi yerga qarab o'tirsa demak u yerga qarab o'tiribdi yerda ham o'sha vaqt o'tadi bu yerda kamroq vaqt o'tadi yerga nisbatan demak yarmi yemilish davri kosmik kemada kamroq ko'rinadi kamroqday ko'rinadi endi qarang mana bu bizni yerdagi timiz bu bizni yerdagi tmiz endi u yoqda kamayish kerak shunaqami hozir mana bitta miyamni ishlatib ubolay mana bu yer birdan kichkina chiqadi ya'ni nol butun chiqadi to'g'ri to'g'ri tuzildi demak endi mana bu t ni topadigan bo'lsak t ko'paygan ildizosi osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat demak hisoblaymiz t nima bo'ldi beshu sakkiz besh butun sakkiz ko'paygan ildizosi osti bir minus v kvadrat ya'ni v ni kvadrati nol oltisi

soat vaqt o'tadi u e, yil vaqt o'tadi uyoqda yil ya'ni mana yerda o'lchadik yerda o'lchaganimizda besh yu sakkiz yil uyoqda bilamiz vaqt kamayadi mana qaranglar mana shu t teng t nol taqsim ildiz bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat qaysi bir yerda o'tgan vaqt savol mana bu yerda o'tgan vaqt bu o'sha yoruv tezlika yaqin tezlikda harakatlanayotgan sistemada o'tgan vaqt bu birdan kichkina chiqadi ifoda kam vaqtni 0.1 oralig'idagi songa bo'lsak yerda ko'p vaqt o'tgan bo'ladi tushunarlimi ya'ni biz kuzatsak u yerda vaqt sekinlashgandek tuyuladi to'g'rimi bizga ya'ni bi, bu yerda ko'proq vaqt u yerda kamroq vaqt tushunarlimi shundan kallaga tiqib qo'ysangizlar bo'ladi buni bu yer hamisha 0.1 oralig'idagi son chiqadi 0.1 oralig'idagi demak biror kichkina sonni 0.1 oralig'idagi songa bo'lsak katta son chiqadi demak bu katta sonmi yerda o'tgan vaqt bu bu o'sha yorug' tezligiga yaqin tezlikda harakatlanayotgan sistemada o'tgan vaqt ho'p hozir yana bitta bor shekilli hozir yana oydinlashadi xudo xohlasa o'ttiz bir yerdagi tajribada bir modda atomining o'ziga xos elektromagnit nrlas davri t ekanligi aniqlandi ho'p yerda t ekanligi aniqlanibdi endi kosmik kema yerga nisbatan v teng nol butun sakkiz s tezlik bilan uchayotgan bo'lsin kemadagi olim ham aynan shu modda bilan tajriba olib borsa o'lchangan to'lqin davri qanday bo'ladi kemadagi olim ham aynan shu tajribani olib borsa o'lchangan to'lqin davri qanday bo'ladi ye g'alatiyu demak kema yerdagi tajribada bir modda atomlarning o'ziga xos elektromagnit nurlanishlarni davri t yerda yerda t ekan endi kosmik kema shunday tezlik bilan harakatlanyapti kemadagi olim ham xuddi shu modda boyagi gap bu yigirma to'qqiz bilan bir xil ekan bu yoqda ham yana t chiqadi davri chunki yonida turibmizmi hech qanday o'zgarish bo'lmaydi og'ayinlar yonida turganimizni biz anau tezlikka bog'liq emas biz yerdan turib kuzatsak uyoqda yerdan turib kuzatsak uyoqda tebranish davri kamdagi ko'rinishi mumkin tushunarlimi anovi bu vaбще shunaqa kemadagi olim ham shu modda bilan tajriba olib borsa bo'ldi bir xil chiqadi yana t chiqadi bu buyer bu mana bu o'ttiz bilan bir xil ekan keyingisi o'ttiz ikki fotoeffekt tufayli moddadan ajralib chiqayotgan foto elektronlarning maksimal kinetik energiyasi W. Xo'p, maksimal kinetik energiyasi ya'ni E kinetik teng W ekan agar moddaga tushayotgan fotonlar energiyasi epsilon miqdorga ortsa mana dastlab H hashn edi dastlab keyingi holatda o'sha foton energiyasiga epsilon miqdorga ortdi ya'ni qo'shildi epsilon miqdorga fotoelektronlarning maksimal kinetik energiyasi necha marta ortadi deyapti bu birinchi holatda shunaqa edi ikkinchi holatda ye kinetik 2 ni topib biz ye kinetik 1 ga bo'lishimiz kerak O'shani necha marta ortish kelib chiqadi to'g'rimi endi H nu teng bo'ladi a chiqish plyus ye kinetik bo'ladi to'g'rimi Shunaqa. endi shu yerdan mana ye kinetikni o'rniga nima qo'yib yuboramiz omega qo'yib yuboramiz endi yana h neu plyus epsilon teng bo'ladi nimaga ya'ni keyingi holatda foton energiyasi epsilon miqdoriga ortdi yana o'sha a chiqish plyus ye kinetik ikki bo'ladi endi mana u ye kinetik bir dablua u omegaga o'xshab qoldi w, w. endi a chiqishlarni tenglab bo'ladimi chiqish ishi o'zgarmaydi baribir h neu minus dablyu bo'ladi teng bo'ladi h ni plyus epsilon minus ye kinetik hash neu plus epsilon minus ye kinetik 2. hash nular qisqardi mana ye kinetikni bu yoqqa o'tkazsam ye kinetik 2 teng epsilon plus dwlu ikkinchi holatda kinetik enia epsilon plus dabl ekan endi ikkinchini birinchiga bo'lamiz ye kinetik 2 taqsim ye kinetik 1 teng epsilon pilyus dwlyu taqsim nima bo'ldi W. epsilon taqsim dablyu plyus eps dablyu taqsim dablu deb yozsam bo'ladimi mana mahraj teng suratlar qo'shsam yana mana shu narsa ya'ni mana ular qisqarib ketadi epsilon taqsim dawlyu plyus bir ana shunaqa gaplar ho'p ss javob ekan keyingisi o'ttiz uch o'ttiz uch dastlab fotoeffektni vujudga keltiruvchi fotonlar energiyasi biru ikki ya'ni hash nu biru ikki elektron volt ekan bo'lganda maksimal kinetik energiya ye kinetik birinchi holatda deb qo'yay buni ham birinchi holatda deb qo'yay biru bu ikki yuz sakkiz ekan mana bu man noto'g'ri yozibman ikki yuz sakkiz maksimal kinetik energiya biru ikki elektron volt ekan ho'p endi agar moddaga tushayotgan fotonlar energiyasi o'n foiz ortsa o'n foiz ortsa nima bo'ladi h neu ikki teng ikki butun sakkiz ko'paygan biru bir o'n foizga orttirgan bo'lamanmi o'n foizga orttiring o'zingiz bilgan usulda bir birga ko'paytirsak o'n foizga ortadi maksimal kinetik energiyasini toping deyapti maksimal kinetik energiyasi necha foiz ortadi bunday qilamiz ye kinetik ikki taqsim ye kinetik bir deymizda ko'paygan yuz foiz deymizda ayirib tashlaymiz yuz foiz shunda necha foizga ortishi kelib chiqadi tushunarlimi oldin ye kinetik ikkini topib olamiz mana undan mana achiqishlarni tenglab uboramiz H nu 1 minus ye mayli tenglamasini yozib eshlab berayli sizlarga hash nyu bir teng achiqish plus ye kinetik bir hash nyu ikki teng achiqish achiqish plyus ye kinetik ikki ana chiqishlarni tenglab yboraman H nu 1 minus ye kinetik 1. teng H nu 2 minus ye kinetik 2. ana mana bu yerga tushunmaganlar matematika bu hozir oxirida tushuntirib yuboraman nasib qilsa demak hashnu bir ikkiyu sakkiz minus yekinetik bir biru ikki teng hashni ikki ikki yu sakkiz ko'paygan bir, bir. biru bir ikki yuz sakkiz ko'paygan bir butun bir minus yekinetik ikki ana yekinetik ikkini buyoqqa o'tkazaman ikki yuz sakkizdan biru ikkini ayirib u yoqqa o'tkazaman yekinetik ikki teng 208 yuz sakkizni bir birga ko'paytiriaylik ho'p ikki butun sakkiz ko'paygan bir butun bir uch butun nol sakkiz minus ikki butun bo'lib o'tadi biru ikki biru qirq sakkiz bo'larekan ykieik ikkinchi holatda 1.48 48 elektron volt bo'lar ekan. demak ye kinetik ni ye kinetik ga bo'lib nima bo'ladi mana 1.48 ni sakkizni ga ikkiga mana hozir ko'ramiz 1.48 qirq sakkiz bo'lingan bir butun ikki bir butun yigirma uchuch ketyapti 1.23. bu degani 23% ga ortgan degan. Kengisi 34. to'rt o'chirib oan pauza qilib 34-inchiga keldik 34 ni boshlaymiz 34. radioaktiv preparatning aktivligi 12 ikki yilda sakkiz marta kamaygan preparatning aktivligi o'n yilda necha marta kamayadi oldin yarim yemilish davrini topib olamiz demak b 0 edi aktivligi keyin b 0 taqsim sakkiz bo'lib qoldi keyingi holatdada bu b ga teng ya'ni 8 marta kamaydi deyapti 12 ikki yilda deyapti ya'ni t teng o'n yilda t 1 deylik t 2 10 yilda necha marta kamayadi deyapti tuhuni b 2 taqsim b 0 deylik demak ho'p oldin yarim yemirilish davrini topishim kerak b teng b 0 ko'paygan ikkini minus t t tyinchisi b degani b taqsim sakkiz b 0 taqsim sakkiz ekan teng b 0 ko'paygan ikkini minus t bir t tiyinchisi deymiz ho'p demak 12 ikki taqsim tyinchisi mana b nollar ketdi bir taqsim ikkini kubi mana bu 8 degani bir taqsim ni minus o'n ikki taqsim E, minus yo'qolib ketadi-ku. minus bo'lgani uchun maxrajga tushadi ha? demak t nechchi bo'lganda shunaqa bo'ladi ya'ni 3 imiz 12 taqsim t ga teng bo'lishi kerak 3 teng o'n taqsim t t 4 bo'lishi kerak ekan 4 yil bo'lishi kerak ekan ya'ni yarim yemilish davri to'rt yil ekan endi b 2 teng b nol ko'paygan ikkini minus t bir taqsim t inchisi b ikkini b nolga nisbatan topishim kerak man teng ikkini minus o'n taqsim katta t to'rt chiqdi mana bunga qisqartiradigan bo'lsam ikkini yoki bir taqsim ikkini nechinchisi bo'ladi ha nechinchisi yo'q kamayadi bo'lsa kechirasizlar kamayadini so'rayapti ekan b nol taqsim b ikkini topish kerak kamayadi bo'lsa bunda ortadi chiqadi hozir bizda ho'p besh taqsim nima bo'ladi ikkinchisi bo'ladi demak bu bir taqsim beshinchidyo ildiz osti o'ttiz ikkida ildiz osti o'ttiz ikki mana bu ildiz ikkini beshinchisi o'ttiz ikki demak bir taqsim o'n olti ko'paygan ikki desam to'rt ildiz osti ikki ya'ni to'rt ildiz osti ikki marta kamayadi tamom Kengisi 35. 35. o'ttiz radiaktiv preparatning aktivligi 12 yilda 8 marta kamaydi qancha vaqtda yadrolarning 50 foizi parchalanadi 12 yilda 8 marta kamaysa yarim yemilish davri 4 yil chiqib yotdimi? 2 marta ishladik boya ham ishlavdik demak yarim yemilish davri 4 yil ekan to'g'ridan to'g'ri yozib ketaman hisobladik deb tasavvur qiling endi 50 foizi parchalansa dastlab N0 bo'lsa keyingi holatda n ya'ni n taqsim n0 taqsim 2 bo'lib qoladi ya'ni 50 foizi parchalandi degan o'shanga qancha vaqt ketadi ya'ni yarmi parchalandi ya'ni yarmi qoldi qolgani kerak bizga n teng n nol ko'paygan ni minus t taqsim t. Bul, bu mana bu n0 taqsim ikkiga teng buni bunga bo'lsam 1 taqsim ikki bir taqsim ikki teng 1 taqsim ni t o'sha kerak o'zia katta t to'rt demak mana u t taqsim to'rt mana u yerdagi turgan daraja ya'ni birga teng bo'lishi kerak t taqsim to'rt teng bir t teng to'rt yil tushunarlimi tamom ho'p keyingilari chizma ekan mazza qiladigan masala bular ham hozir chizib olay davom qilamiz ho'p davom qilamiz mana uchta masala qoldi endi nasib qilsa harakat <laughs> qilamiz tugatib tashlaymiz demak mana o'ttiz oltida berilgan fokusdan nur chiqyapti va mana shu nur ekranni qanday balandlikda kesib o'tadi deyapti <laughs> endi de qarang yig'uvchi linzani fokusidan agar yorug' manbani qo'yadigan bo'lsak u nurni parallel ya'ni mana bu optik o'qqa nisbatan parallel chiqarib berardi eslaringizda bo'lsa o'tganmiz u narsanida endi mana shu balandlikda kesib o'tadi mana shu balandlik mana shu yerga deb mana shu yerdagi balandlikka teng mana h h hashni fga nisbat nima bo'ladi h taqsim f teng tangens alfa demak h teng f tangens alfa bo'ladi tamom ko'rdingizmi soddagina endi yana bu sochuvchi linzada sochuvchi linzada bunaqa tushiryapmiz endi agar o'sha nurni davom qildirsam fokusda borish kerak deb ko'rsatib qo'yibdida endi agar bizlar fokusga qarab nurni tushiradigan bo'lsak bu ham bu linza ham xuddi shunday bosh optika o'qiga parallel qilib nurni yo'naltirib beradi tushunarlimi endi u qanday balandlikda kesib o'tadi mana shu balandlikda shu balandlik mana shu yerdagi balandlikka teng mana. mana bu burchakni alfa deb berganmi mana shu burchakni alfa deb bergan yana h ni f ga nisbatan nima bo'ladi tangens alfa bo'ladi va h teng f tangens alfa bo'lib qoladi tushunarlimi endi oxirgi masala mana shunaqa ikkita ko'zgu qo'yilgan alfa burchak ostida va u ko'zgularni biriga mana shunday nurni tushiryapmiz va ikkinchisidan qaytyapti nur o'zining dastlabki yo'nalishiga nisbatan qancha burchakka og'ib ketadi degan savol mana qarang nurni davom qilaman agar ko'zgu yo'q bo'lganda to'g'ri o'tib ketardi to'g'rimi mana bu ham mana orqaga qaytaraman orqaga qaytarsam mana bunday endi burilish burchagi mana shu yer bo'ladi mana shu burchakni topishim kerak x mana shuni topishim kerak ya'ni shu yoqdan kelayotibdi bu nima qildi teskari ya'ni bu yo'nalishda ketib qoldi mana shu burilish burchagi bo'ladi nurning og'ish oh, burchagi endi qarang mana bu burchak nima bo'lsa bu ham xuddi shunday bo'ladi ya'ni tush burchagi qaytish burchagiga tengligidan bu burchak bu burchakka teng bo'ladi endi ikkinchidan ikkinchidan qarang mana bu chiziqni yo'q deb tasavvur qiling ikkita to'g'rt chiziq kesishib turibdimi mana ikkita to'g'rt chiziq kesishib mana bu bilan mana bu va ikkita to'g'rt chiziq kesiganda hosil bo'lgan burchaklar teng bo'ladi bu burchak bilan bu burchak to'g'rimi mana buni i mayli a burchak desam bu ham a burchak bo'ladi mana bu ham a bo'ladi degandik mana tush burchagi bilan qaytish burchagi tenglikdan kelib chiqadi bu narsa mana bu burchak aligi endi qarang mana bu qandaydir b burchak bo'lsa bu yog'i ham b burchak bo'lishga majbur buni to'g'rimi ya'ni bu yerda ham tush burchagi qaytish burchagiga tengligidan bu yerdagi bu yerdagi burchaklar ham teng bo'lib qoladi va endi qarang bu yerda ham xuddi boyagi ish shunday yopib tursam mana bu burchak qarang mana shu burchak mana bunday chiqib turibdi to'g'rimi mana shu yerni o'chirib yuboraman alfani ham o'chirib turaman mana buni ham o'chirib turaman mana qarang mana bu ikkita to'rt chiziq kesib turibdi mana bu va mana bu ikkita to'rt chiziq kesishdan hosil bo'lgan burchaklari qarama qarshisi teng bo'ladi mana bu ham b burchak bo'lib qoladi mana bu yerimiz alfa edi endi mana shu alfa bo'lsa bu yog'i 90 180 minus alfa bo'ladi, mana shu yer 180 minus alfa bo'ladi to'g'rimi mana bu yer alfa bo'lsa bu yer 180 minus alfa bo'ladi endi man mana bu yerni topishim uchun oldin mana bu yerni topishim kerak mana shuni y deb qo'yaman A ga b ni qo'shib qarang A ga b ni qo'shib 180 gradus minus alfani yani ham qo'shsam mana uchala burchakni qo'shsam nimaga teng 180 yuz sakson gradusga tengmi bir gradusga teng bu mana bu qisqarib ketdi bu degani a plyus b degani alfaga teng degan. tushundingizmi a plus b degani alfaga teng degan. endi qarang diqqat qilamiz mana bu burchak 2 a burchakka teng mana mana bu yog'i 2 a plus mana bu burchakchi 2 b ga teng 2 b plus igrik burchak plus igrik burchak teng nimaga 180 yuz sakson gradusga teng bo'lishi kerak 180 yuz sakson gradusga teng bo'lishi kerak endi mana bu x burchak nimaga teng x burchagimiz y 180 yuz sakson minus ygrikga teng 180 gradus minus igrikga teng to'g'rimi mana x burchagim 180 dan y ni ayirganimga teng to'g'rimi endi igrikni u yoqqa o'tkazaman 2 a plus ikki b teng bir gradus minus yigrik bir minus igrik nimaga teng edi x ga teng edi ikkilarni qavsdan tashqari chiqaraman a plyus b teng x mana yani bir yuz sakson minus yimiz xga teng a plyus b nimaga teng edi alfa ga teng edi demak x deganim ikki alfa bo'lar ekan tushunarlimi x demak ikki alfaga teng ekan demak ikki ming yigirma dfm gitler kaput bo'ldiuediu va nihoyat tugadi qo'shimcha savollar bo'lsa bemalol guruhga yozaverasizlar 2020 elementar zarralar oxirgisi tamom bo'ldi xudoga shukr.